Assalomu alaykum, buyog'imi Suvadis kanali obunachilari va tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda Toshloqqa yaqinlik 3 tumani Norqo'rg'on mahallasi Rasuljonga chuvalchang buyog'imi suv ishlab chiqarish uchun Kaliforniya qizil chuvalchanglarini olib keldik. 15 kvadrat joy tayyorlabdilar. 3 kvadrat chuvalchang tashlayapmiz bu yerga. Gunglari yaxshi holatda. İçkaraga joy qildilar salqinga. Xudo xolasa zo'r ko'payadi deydi. To'kishni boshladi mana chuvalchanglarimizning zichligi. Chuvalchanglar zichligi yaxshi holatda. Xudo xolasa roza oylarida boshlashyapti. Alloh barakasini berib. 3 oyda 11 oraya köpeyadi, xudo xolasa bu yerda to'ladi. Chuvalchangni zichligi. Xudo xolasa 3 oydan keyin bayoqda biogom chiqarishni boshlaydilar. 3 tumanda qiziqadiganlar bo'lsa, hozir qaysi 6 may bo'lsa avgustlarda tayyor bo'ladi. Qiziqadiganlar kelaverasizlar mana Rasuljonga. Mana mollarni ham o'zi yo'qotishib, cho'lchang boqamiz deyishyapti. Moldan yaxshi hozir cho'lchanglar. Sharoitlari yaxshi ekan ichkarida. Kakras suv quysa uncha-muncha suvlari baqa chiqadi degan joy bor ekan. Cho'lchang boqqani zo'r joy ekan.